Kim bu? Shu ana undan Svetdan telefon qilay turuvdik. Svetdan qarzingiz bor ekan. 3 milliard 353 million. Yaxshi beribsiz yana. Yaxshi, tanidingizmi mani? Yo'q, yo'q. Men ham tanimadim sizni. Nima gap o'zi? Tinchmisiz aka? Yaxshi. Короче, nomeringizni hozir Aslanboydan hozir prямой efirda o'tirib ko'rib qoldi. Sizni nomeringizni spalit qilib qo'ydi. Anavi Kim? Aslanboy degan bola bor-ku, taniysizmi? Aa, tanishmi? Ha, ana shu odam sizni nomeringizni istoriyasiga qo'yib telefon qilib onasidan suv keladi debdi. Hozir telefon qilib aytib qo'ymoqchi edim bir og'iz shu narsani sizga. Tushunmadim. Ha, sizni mana shu siz nomeringizni mana shu nomerda qo'yib qo'yibdi, onasidan suv kela. Menga noto'g'ri gapirdi, unday bunday deb chatimga yozib qo'yishibdi. Ismingiz nima sizni o'zi? Aziz, Aziz. Aziz? Ha, maniki Laziz. Ha, yaxshi. Nimaga sizni onangizdan so'kishdi so'radi u bolalardan? Va, qo'ttag'imga kiring, primoyga kirguncha, naxo primoyimga kirasiz? Primoyda turman aka. Ha, primoydam deysiz.